Qizim dedingizmi? Qachondan beri qiziz bo'lib qoldim? Tinchlikmi ishqilib? 300 ming dollar tugul. 300 ming so'm ham bermayman. Joying ma'qul. Chunki bu mollarni faqat senga ishonaman. O'shanga bugun olib kelamiz yuklarni. Yo, aka, men opadan so'rasa ish qila olmayman, rosti. Menga qara. Opang o'ziga zeb berishdan boshqa narsaga yaramaydi. Bilasan-ku, pulingni olib ishini qilsang-chi. Nima qilasan o'z joningni o'zing xatarga qo'yib? Aytganini qil, xavotirlama. Yaxshi bo'ladi hammas. Shunday bo'larkan. Men nima qilishim kerak? Yaxshi bo'ladi. Qanday bo'larkan? Yo, pulni olasan. Yo, hayoting bilan xayrlashasan. Pul maqorroq aka. Pul, pul bo'la qolsin. Xo'p. Ko'rdingmi? Pul hamma narsani hal qiladi. Aytib qo'ymaysizmi, opa aka? Aytmaymiz. Xo'p aka, unda. Sen bo'lmasa bugun kechki tovarlarni olib kelasan. Hozir opang ketgandan keyin olib keladi. Xo'pmi? Tushundingmi? Pul hamma narsani hal qiladi. Agar pul hal qilolmagan narsani, ko'proq pul hal qiladi. Tushundingmi? Tushundim aka. Tushundim. Senga ishondim. Bo'ldi, xo'p aka. Joylashtiramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xullas, tushundingmi? Yukni bunga olib ber. Xo'p. Xo'p aka, bo'ldi. Sen bilan keyin ko'rishamiz. Qo'rqib ketdingmi, Momontoy? Yo'q, qo'rqmadim, opa. Ishla qalay? Ishlar. Ishlar joyida. Qani? O'zingiz bir ko'ring. Yurchi. Kiring. Mayli. Men pul beraman. Faqat bitta sharti bilan. Xo'sh, kuyov. Qachon qaytarasiz? Zamira bu tarafini pishirmabdi-da. Mayli. O'zing men bilan o'yin o'ynamoqchi bo'lsan-da. Sen bilan keyin gaplashamiz. Kuyovjonim, shu yilni oxirlarida to'lashni boshlayman. Bo'ladimi? Bo'ladi. O'ylaymanki. O'ylaymanki, vaqtida qaytarasiz. Albatta. Bilasiz, firmam katta. Xudo xolasa bu kunlar arzimaganday bo'lib qoladi, xudo xolasa. Hammasini to'layman. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Qayoqqa pul tushirish kerak? Shuni aytsangiz. Firmani o'zigami? Albatta. Bo'lmasam, hisob raqamini ishchilarim sizdan so'rab bilishadi, o'sha yoqqa tushirib berishadi. Boringizga shukur. Voy, boringizga shukur. Yaxshi kunlaringizda qaytaray, xudo xolasa. Kuyov, baxtli bo'ling. Baxtli bo'ling qizim bilan. Qani? Amin. Tinchlik, xotirjamligini bersin. Qo'sha qaring. Allohu akbar. Sog' bo'ling, rahmat. Mayli, omon bo'ling. Rahmat. Gapida tursa bo'ldi. Mana bu bola ham baquvvat ekan. Gap yo'q, yaxshi ishlar ekan. Tez-tez qimirla bo'l. Qara, hech kim xitlab qolmasin yana. Yo'q, aka, bilasiz-ku, doim to'da ish qilaman. Qani, shoshibroq ishla, tez-tez. Yuklarni tushirib bo'lgandan keyin, omborni yopib, kaltini menga berasan, tushundingmi? Bo'ldi aka, tushundim. Siz bemalol ishlasa qilavering, buyog'ini men o'zim tozalab qo'yaman.
Bu yoqdan xavotirimni sezsam bo'laveradi. Menga qara. Oxiriga yetkazib qo'yishdi, tushundingmi? Xo'p aka, bo'ldi, xavotirlanmang. Tezroq bo'linglar-ey bolalar, kech bo'ldi. Bunchalar tez oilamni barbod qila olmayman. Yo'q. Bunday qila olmayman. Saltanat. Bunaqa qila olmaysan. Qo'lingdan kelmaydi. Men buning uchun qancha harakat qildim. Qancha harakat qildim, Saltanat. Buni qilishga haqqing yo'q. Sen meni sharmanda qila olmaysan, Saltanat. Ungacha nima ishlar qilgan bo'lsam, bu yoqqa ham ortga qaytmayman. Kurashaman. Axir bu kechda. Bu kechda. Oilamni barbod qo'yishim mumkin. Yo'q. Yo'q, men bunga yo'l qo'ymayman. Bunga yo'l qo'ymayman, Saltanat. Men oilamni kim buzishga harakat qilsa, yo'limga kim to'g'inoq bo'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar, uni yo'q qilaman. Hatto seni ham yo'q qilaman, Saltanat. Kela qulog'inga quyib ol. Yo'q qilaman. Oilamga yaqinlashma. Birovga yaqinlashma. O'ldiraman hammingni. Hech qachon yo'l qo'ymayman. Hech qachon yo'l qo'ymayman. Hech qachon. Hammasini vayron qilaman. Dunyoni ostin-ustun qo'yaman. Eshitingmi? Dunyoga o't qo'yaman, Saltanat. O't qo'yaman. Yo'q. Bu oila meniki. Hech kimga bermayman. Hech kimga bermayman. Hammani o'ldiraman. Hammani yo'q qilaman. Yo'q qilaman. Bermayman. Meni oilam faqat meniki. Bermayman. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Hammasi tayyormi? Tovarlarni olib keldimi? Ha, olib keldi. Olib kelishdi, opa, olib kelishdi. Menga qara, Momintoy. Hammasini yoqib yuborasan. Yaxshimas. Shirin xon. Bunchalik qahr-qatta bo'lmang. Rahmat, aka, rahmat. Yaxshi shogird chiqadi. Rahmat. Axir buguncha qo'rqmay shuncha insonni topgan tutganini bir deganda yoqib yuborish, bu noinsoflik. Oramizda ishqiy munosabatlar ham bo'lgan. Shoshma. Opa. Qayerga ketyapsan? Indama. Qo'y ketaversin. Bu nimasi, Momintoy? Boshimni baloga qo'yib nima qilaman? Unda men keta qolaya, aka. Ha, bugun yukimiz keladi. Hammasini joylashtirib, keyin menga hisobotini berasan. Tushundingmi? Aytganini qilgin. Xo'p, xo'p, xo'p. Otasini hurmati bor-da. Bo'lmasa-ku, shu yerni o'zida buni ishini hal qilardim. Bo'pti. Mayli, xo'jayin. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi.
Qazlarning kuchini bo'ladi endi. Ha, endi ko'rsatib qolar. Mayli, mayli. Ha, onası. Namuncha termimasan? O'zim shunday. Sizga qancha termilsam ham to'ymayapman. İç-içimde sizga bo'lgan sog'inch bor. Nima? Esing joydami? Har kuni yoningda bo'lsam. Esim joyda. Nuqul sizga ustimdan kulish bo'lsa bo'ldi. Unda nima bo'lyapti senga, gulim? Bularning hammasi sizga bo'lgan mehrimning kun sayin ortib borayotganidandir. Onasi. Men seni qanchalar yaxshi ko'rishimni, dunyolarga alishmasligimni yaxshi bilasan o'zing. Bilasan-a? Jonim maliki o'zimga. O'zim gulim. qoyil Momintoy, qoyil. Momintoy, labay. Opang. Ko'rsatadiganini ko'rsatdi. Shunaqa. Lekin sen ham ana emas ekansan. Rahmat. Kutmagandim sendan. Ha endi. O'zing ham qanaqa sodiq ekanligingni ko'rsatding. Hamisha. Nabay xo'jayin. Bu yigitni ajoyib xislati bor ekan-a. Tuppa tuzuk yigit ekan. Men o'yladimki, bu opasiga manqurt bo'lib, faqat shunga sig'inadi deb o'ylasak, umuman boshqacha ekan. Ha? Ichidan pishgan ekan. To'g'ri. Endi bu yigitga shunday bir sadoqat uchun, bugungi ko'rsatgan jasorati uchun mukofot berishimiz kerak. Mukofot? Yo'q. Axir sen meni katta bir düşmanımni yo'q qilib berding. Chorvoqdagi 3 qavatli dala hovlini. Dala hovli? Xo'jayin. Rahmat, xo'jayin, rahmat. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Yo'q. Bundan ham yaxshisi bo'lish kerak. Bu yigit piyoda yurmaslik kerak. İltimos, ertaga bitta Malibu turbo olib beramiz. Qop-qora. Malibu. Oynalarni qoraytirib beramiz. Rahmat, xo'jayin, rahmat. Xo'jayin, rahmat, lekin kutmagandim. Rahmat, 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 xo'jayin. Yoki Olmazor City'den 5 xonalik uymikan, ha? Eng tepa etajdan. Qaysi biri? Xo'jayin,
Rahmat xo'jayin, rahmat, himmatingizni chekayman. Rahmat. Rahmat, juda ham xursand qildingiz. Mo'minjon, Mo'minjon, sen bundan ham zo'r yarziysan. Rahmat, rahmat. Senga eng yaxshisi. Yaxshisi. O'zimga eng yaqin tan soqchi qilib olaman. O'sha lavozim hammasidan ustun. To'g'rimi? Mana bu haqiqiy ish bo'ldi, xo'jayin. Seni shogirding. O'zing tarbiyalaysan. Xo'jayin, Bahromchi. Bahrom yo'li boshqa. Bahrom Landover yigit. Bu eng zo'ri. O'zing tarbiyalaysan. O'zing yo'l yo'riqlarini ko'rsatasan. To'g'rimi? Amuman yoqmadim senga. Boylik bugun bor, ertaga yo'q. İşonch, mehr, sadoqat topilmaydi. Eng qimmat narsa. To'g'rimi? Xo'jayin shunday. To'g'ri, xo'jayin. Yoki sen afsuslanasanmi? Yo'q, xo'jayin. Shuncha yildan beri yonimdasan. Dala hovling bor, uying bor, mashinang bor. Hammasiga erishding, to'g'rimi? Yo'q, xo'jayin. O'zi eski mashinangiz aytaymanu. Ha, shunaqami? Erishasan. Xudo xolasa, xudo xolasa, xo'jayin. Birgalikda erishasizlar mana. Birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar deyishgan. Bir kishi o'zingga qiyin bo'lganda, mana endi sherik bor, shogird bor, sodiq shogird. Ha? Mo'minjon, xudo xolasa mehnat bilan hammasiga erishiladi. Halol mehnat yaxshi. Shunaqa. Mana bu. To'g'ri. Shuncha yil yonimda yuradi. Eng qimmat restoranlarda nima yesam yeydi. Hatto ki o'sha o'rtog'im Abduxali butiklardan eng qimmatbaho kiyimlarni kiyadi. Mo'minjon, sen menga yoqding. Menga ishlaysanmi? Ha, ha. Xo'p, xo'p. Unda Misha senga hamma ishlarni tanishtiradi. Ha, ha. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bilasan, bizning ishimiz oddiy ish emas. Boshlanishi yomon bo'lmadi. Sen birinchi sinovdan o'tding. Qo'limizdan hamma ish keladi. Bilasan, Misha bilan birga ishlayurasan. Shirno payizam ja anoyi ayol emas. Ha? To'g'ri, xo'jayin. Chiroyli ayol. Chiroyli ayollar haqida gapirsang, Mishaning yuziga tabassum yuguradi. Ha, Misha? Xo'jayin. Uyalishini qara buni. Xullas, jiddiy. Opang senga qancha ishlar qildirib, senga zahmat qilgan. Kechasi bilan ishlatgan, to tong otguncha ishlagansiz. Endi qutulding. Rahmat xo'jayin, rahmat. Ishonchingizni oqlayman. Lekin bugungi qilingan ish uchun, bayramona kun uchun sizlarni tuzukroq mehmon ham qila olmadim. Mayli. Keyingi safar. Ertaga balki lag'monga boramiz. Xudo xolasa. Ha? Mayli, xo'jayin. Qo'l bola, zo'r lag'mon. Shunaqa gaplar. Sizlar ham bir maza qilinglar. Misha. Labay xo'jayin. Shogirdingga hamma ishlarni ko'rsat. Yo'l yo'riqlarini tushuntir. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Xo'p. Omborlar haqida, biznesimiz haqida ma'lumot ber. Lekin ko'z quloq bo'l. Xo'p. Hali yosh. Xo'p. Ha? Xo'p, xo'p xo'jayin. Yuzni yerga qaratmayman xo'jayin. Mayli Mo'minjon. Ishlaringga omad. Rahmat. Biz birgamiz, bir jamoamiz. Bo'ldi, xo'p. Bo'lmasa xo'jayin, biz bora qolaylik. Tinchlik omonlik bo'lsin. Ishlarimizni rivojini bersin. Amin. Alloh akbar. Allohu akbar. Mayli. Rahmat xo'jayin. Mayli, xo'p, rahmat. Thank you.
Assalomu alaykum. Yaxshidan oldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi. Choy. O'zingiz yaxshidan oldingizmi? Rahmat. Choy damlab beringmi? Yo'q, shart emas. Qani o'tiringchi. Nima bo'ldi? Nega ertalabdan kayfiyatingiz yo'q? Biroz eski bo'lib o'tgan voqealar esimga tushib ketdi. O'ylamang. Ko'p o'ylab siqilavermang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Siz juda ham yaxshi, e'tiborli insonsiz. Men siz uch tomonlaringizni juda hurmat qilaman. Yaxshiyam, sizni uchratgan ekanman. Xudoning o'zi sizni menga uchratdi. Sizdek o'z ayoliga mehr beradigan erkakni xotiningiz qana qilib tashlab ketgan? Nega qadringizni bilmadi, hayronman. Mayli, qo'yavering. Siz bularni o'ylamang. Hammasini vaqt oladi. Ha, xudo xohlasin. Men choy qilay. Aha, mayli. Yaxshimisiz? Shirinxon? Nima kelding? Sizga Jafar akamni xabarini olib kelgan edim. Sen o'zi gap tashishdan boshqasiga yaramaysan. Gapir. Men yaragan narsalarni hali siz bilmaysiz. Ha, ko'rinib turibdi basharingdan. Xullas, maqsadga o'tsam. Xo'p, qani gapirchi? Bugungi qilgan ishlaringiz uchun xo'jayinim sizni kechirishi mumkin. Faqat buni birgina sharti bor. Menga hech qanaqa shartini qizig'i yo'q. Bo'b o'tgan ishlar uchun uni o'zi aybdor. Mandan ruxsatsiz nimaga tovarlarni omborimga qo'yadi? Bilsangiz, sizning omboringiz joylashgan hudud xo'jayinimning qaramog'ida bo'ladi. Xo'jayiningiz o'zini kim deb o'ylayapti? Buni xo'jayinning g'azabiga uchraganingizda o'zingiz yaxshi bilib olasiz. Xo'jayinimning shartiga keladigan bo'lsak, shahar chekkasidagi o'sha omboringizni bizga topshirishingiz shart. G'alati emasmisizlar? Yaqinda odam kelganlardan keyin hisob-kitobni salla bilan o'zlari qiladilar. Ha, adangiz qachon keladi o'zi? Tirikmi o'zi? Ishqilib, chet eldagi dushmanlari gumdon qilib yubormadimikan? Sen nima deyapsan o'zingdan o'zing? Sani o'zi umuman erkin gapirishga haqqing ham yo'q. O'zi bitta Jafar iti bo'lsang. Sen menga Jafar aka aytgan gaplarni gapirgan menga. Ortiqcha gap kerak emas, bo'ldi tushundingmi? Senga umuman yarashmaydi. Xo'p. O'sha Jafar aka aytgan gap. Omborni bizga berasizmi, yo'qmi? Shuni ayting. Yoki biz o'zimiz chora ko'raveraylikmi? Chora? Yana qanaqa chora o'ylab topasizlar? Sizga bitta yaxshi qabr qazsakmikin? Yoki yo'qol betdan. Qo'lingdan kelganini qil. Tushundingmi? Bor yo'qol. Ket dedim senga. Haydamasangiz ham o'zim ketaman. Yo'qol, ket. Yaxshi qoling. Ablahla, yaramasla. Tug'ilganingga pushaymon qilaman ham meni.
Jafar mendan shubhalanayotganga o'xshaydi. Rostdanmi? Ha. Endi uyga kamroq kelaman. Shunaqa qilmasam bo'lmaydi. Meni ham indamay qo'l qovushtirib o'tirganim to'g'rimas shekilli. Kutib o'tiraversak, baribir bir kun kelib meni topadi. Keyin sizni ham hayotingiz xavf ostida qolishi mumkin. Mendan xavotir olmang. Har holda o'zimni himoya qila olaman. Jafar bilan hazillashib bo'lmaydi. Uni qo'lidan qanaqa razil ishlar kelishiga ko'p bor guvoh bo'ldim. Hatto o'zini do'stini tap-topmasdan o'ldirdi. U qanday bo'lsa, kerak bo'lsa men ham shunday bo'laman. Bu yog'iga meni ham jimgina kuzatib o'tirish niyatim yo'q. Sizdagi ishonch menga ham kuch bag'ishlamoqda. Imkon bo'lsa-yu, doim yoningizda bo'lsam. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Shaharga tushgandim, kirib o'tay degandim. Ha, o'tgan safar qilgan ishim uchun uzr so'ramoqchi edim, biroz qizishib ketdim. Meni kechiring. Bo'lar ish bo'ldi. Hech qisi yo'q. 2 kunda qaytib ketaman aka. Shaharda biroz ishlarim bor edi, shunga siznikida turib tursam degan. Seni birov haydayaptimi? Mayli, turaver. Rahmat aka. Faqat ortiqcha gap bo'lmasin. Yo'q. Tavba, ortiqcha gap umuman bo'lmaydi. Tavba qildim akajon. Yaxshi, men shu yerdaman. Hali gaplashamiz. Rangiroyi ochilmaganini-chi? Men bekor kelibman. Ana u Zamirani, Tannosxonni bir yog'li qilmasdan hech qayoqqa ketmayman. Siz aka ko'nglingiz bo'shlik qilyapsiz. Lekin men bor ekanman. Hech qachon yayrab yura olmaydi. Va'da beraman. Lobar, haligi o'zi ham erkaklar bir go'r ekan. Nega bunaqa deyapsiz? Sal yaxshi gapirsang, darhol suzilishi boshlaydi. To'g'risi, men sizni boshqacha deb o'ylagandim. Yo'q, unaqa emas. Iltimos. O'zingiz uyingiz bo'lsa ham, meni yolg'iz qoldiring. Haligi Unda men keta qolay. Yo'q. Men ketaman. Voy. Juda oshirib yormadim.
Nima deb qo'ydim o'zi? Voy. Hoy, qayoqqa? Ko'chaga. Bo'ldi. Ketishingizga hojat yo'q. Hammasini unutdim. Unutdingiz xolosmi? Kechirdim ham. Agar kechirishingizga sabab bo'ladigan ish qilgan bo'lsam, mayli. Shunisiga ham shukr. O'zi kechirmasligim kerak edi. Shuncha yaxshilik istagida. Ajoyib ayolsiz-da. Nega sizni avvalroq uchratmadim-a? Ya'ni turmushga chiqishingizdan avval. Bir gap aytaymi? Boring, ketsiz ketavering. Qayerdan ham sizni to'xtatdim? Shu kunlardan cha o'zgardingiz. Oldingidek samimiy insonni ko'rmayapman. Nima deysiz shu? To'xtang. Nima yana kechirdingizmi? Ha. Lekin menga boshqa bunaqa ohangda gapirmang. Lobar. O'zingizni ham meni ham qiynab nima qilasiz? Menda ko'nglingiz borligini sezib turibman. A ketsam shu kuyimda ketarmidim? Soddagina. Xo'jayin. Mumkinmi? Ey, o'tirmalaring. Xo'p. Mo'min. Labay xo'jayin. Senga ish bor. Xo'p. Xullas, ana u shahar chekkasidagi opang ombori bor-u? O'shani bizga to'g'rilab bersin kerak. Qanday qilib xo'jayin, qiyin-ku bu ish. Uni menga qizig'i yo'q. Bu cho'pchagin boshqaga aytsan. Sen u yerda boshqaruvchi bo'lib ishlagansan. Hamma narsadan xabaring bor. U yerda seni hurmating ham bor. Biz u yerga mollarimizni joylashtirishimiz kerak. Uddala olmasam-chi xo'jayin? Ye. Bu nima deganing? Misha. Labay xo'jayin. Agar eplamasang, buni xunini to'laysan. Seni o'ldirishim ham mumkin. Buni ham hisobga olgan. Tushundingmi? Xo'jayin, juda ham qiyin ish bu. Men u yerdan ketgan bo'lsam, hozir u yoqqa borsam, meni ko'rib qolsa, meni sog' qo'yishmaydi-da. Bilaman. O'sha ombori bizaga o'tkazib berasan. Eshikni ochib berasan. Bo'lmasa, o'zingdan ko'r. Mayli xo'jayin, harakat qilaman, qo'ldan kelgancha. Misha, bizning lug'atimizda harakat qilaman degan so'z bormi? Yo'q, xo'jayin. Nega o'rgatmading shogirdingga? O'zi yaqinda keldi-yu, o'rgataman xo'jayin. Yaqinda kelgani bahona bo'lmaydi. O'rgat. Shunday yigitni uvoliga qo'yma. Vijdoning qiynaladi. Vijdonli yigitsan-u, Misha. Uni qara. Turishini qara buni, ko'zlarini qara, sochlarini qara. Yoshgina yigit. Kelajagi oldinda.
yaşashga umidi bor. Yaşasın, mazaqsin. Tushunarli xo'jayin. Amallayman xo'jayin, qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Yana shu gap gapirilyaptimi? Bo'ldi, bajaraman xo'jayin. Bu boshqa gap. Bajaraman. Yaxshi. Misha. Labay xo'jayin. Bilasan, hammasini o'rgatib yur. Mollar qayerda? Mollarimiz yaqin qoldi xo'jayin. Yaxshi orada yetib keladi. Unda Mo'mintoy hal qilishi bilan mollarni to'g'ri o'sha omborxonaga joylashtirasan. Xo'p bo'ladi. Hech kim bilmasin. Ehtiyot bo'l. Xo'p bo'ladi xo'jayin, bajaramiz. Mayli, sizlarga ruxsat. Xo'p xo'jayin. Ehtiyot bo'lib. Mayli xo'jayin. Xush xabar kutaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p xo'jayin, xo'p. Toba. Galvarslar. Hammasi joyidami? Hammasi biz o'ylagandekmi? Ha, opa. Hammasi biz o'ylagandek. Ularning ishonchiga kirdingmi? O'sha kungi tomoshadan keyin ishonmasdan boshqa iloji yo'q, opa. Juda boplab o'ynading lekin. Rostami? Rahmat. Siz uchun hamma narsaga tayyorman. Boshlanishi yomonmas. Lobarni unutib qo'ymadikmikan? Shirin nomori bilan bo'lib. Mashu ilon bo'lmaganda shuncha narsalarni bo'lib. Sanda o'zi g'urur bormi? Tushunmadim. Alo. Abonishdan. Qay kelyapsizmi?